bir soat ilgari men 7 baca 8 baca rasmiyot 7 baca men jo'nayman mo'tarimiz keladi hamalarimiz bo'ldi bir necha nafar markaziy asosiy hamkorlarimiz bir joyga kelamiz 7 baca jo'nayman 7 baca jo'nayman to 8 gacha men bu yerga kelaman mushkulot yelga ko'pdi necha vaqtlar shunday bo'lib hatto mo'tarimiz necha dafa tazodi fotlarga barobar bo'lgan moshi biz ham uncha ko'p nima emasdik andakt bir nima bizga nima bo'ladi ro'zg'orimizga men enam shu faqat mardimim uchun ko'raman qariya jotoy durudastan mardim keladi hatto o'n afg'oniy puli yo'qdiki kiroy mo'tar qilsa bechoralar bir mushkulotlarga keladi hatto o'n rupalari yo'q bir boshariq bo'ladilarki bir parasambulni o'n afg'oniga olsalar bular ichsalar hatto shundoq marizlar bordiki bizlar masalan tovonimizdan bo'lgan xizmatni qilibmiz vaqti qo'limizdan kelmabdi mushkuli jiddiytardi bizlar xohlaymizki uni shifoxonaga rujat bersak hatto aytadi yig'laydi aytadi meni deydi 100 rupam yo'qdi men kiroy mo'tar qilib o'sha yergacha borsam vaqa to'xtasinki masalan boshqa ko'proq puli bo'lsa bir doktor shaxsiga hech ham borolmaydi aytadi 100 rupam yo'q men shu yerdan to shifoxonagacha qanday kiroy mo'tar beray o'shanchun bularni bu mardimda qobilaga doktorga behil ko'pdan ko'p zarurati ko'pdi boyat shu qariyalariga qobila bo'lsa doktor bo'lsa toki bu bechoralar oldiga keladi va shakli durust tadoviy bo'lsa shuncha bularni mushkulotlari ko'pdi u qariyalarga unda qobila bir bosovod yo'qdi o'shanchun bizlar ayni dohili shordan 2 soat yildi mushkulotini dar nazar olmayman men aytmaymanki masalan famildorman familim bor deya avlodim va avlodimni taylayman avlimga man aytaman ada qar shu mardimni mushkulotiga rasidagi qilolsam shu 2 soatli yildi azobini tartib men shahridan to'sha qariyaga boraman mardimimni mushkulotiga rasidagi qilaman chunki mardimimiz o'sha tarafdagilar behi beandoza bechora ovoradi ne vaziy iqtisodlari yaxshi ne boshqa ruhan ravonan ko'p bir marizoki xastadilar kelarlar undan kliniki bizga tamom baxshlar royagon baxshi ulodatki masalan har mushkallari bo'lsa bir afg'oni kasb ulardan olmaydi ulodat beramiz masalan marizoki qablaz ulodatdi homiladordi ularga davohoy flukasid bor kamxulligi uchun degan fishor ko'rinadi degan doktor mardonamiz bo'ldi davo bo'ldi masalan har joylari og'risa yoki zaxmi bo'lib kelarlar yoki masalan degan mushkullari bor doktor rasidagi qiladi voksini biz shundoq bo'ldi royagonda degan baxshi gurut monitorining tiflginalarini vazni barqat qiladi dasuratki suyutag'azi bo'lsa ularga mavod beradi shundoq marizlarimiz bor 2 soat yildan poy piyoda kelarlar ularga vasoyti naqliya sizlarni yo'q eshakka kelibdilar vaqtiki u xonim homiladordi eshakka kelsa u qancha soatni darbar oladi mushkuloti ko'pga duchor bo'lgan yo masalan bir xonimiki masalan 2 oylik tiflginasi bo'ldi uzoq eldan kelibdi tiflginasi xarob bo'lgan siq bo'lgandi bundoq mushkuloti yo'li behi bo'yga ko'pdi chun bu yerga klinik 29 qariyani ham har qaysini qadri 1 soat 2 soat yo'li uzoqda otingiz nimadi o'g'ilsho necha yasharsiz onajon 32 xonajon nima mushkulingiz bor nimaga kelibsiz bu klinikka raqam qanim og'riydi homiladorsiz xo'p keling mana bu yerga onajon mana bu mezga keling men sizni bir ko'ray fishoringizni ko'ray bir muoyina qilay qani sizni nima chiqqaniz og'riydi nima mushkulingiz bor boshim gich bo'lib ketadi daraka onajon ko'raman qanoyo sizni fishoringiz balandmi pastmi deya biror mushkuli degangiz bo'lsa daraka ma'lum bo'lasiz tashvish qilmang xo' jonim qadimlar ekanki doim mahallani oldiga ulodat qilayotganlar u doya fishorini ko'rmog'ini bilmasa xurujini kontrol qilolmasa davosi oldiga yo bir serumi bo'lmasa o'shaning uchun margi miri modariy qablan andozasi beandoza edi vaqtiki qobilalar tarbiya bo'ldi qobila bu nimalarga o'qidi dars o'qidi qariyalarga ketdi qobilalar kliniklar emor bo'ldi margi miri modariy avvaldan kada behandak bo'lgan kam bo'lgan qariyalariga klinik bo'lsa yaqinlariga dafatan bir mariziki dardi ulodati shuni bo'ladi dafatan boradi u yerga bashakli durust bashakli yaxshi ulodat qiladi bir marizaki yeli ko'p balo uzoqda to u yerdan shifoxonaga masalan keladi u ko'p balo vaqtgir bo'ladi imkoni bor u xonim nima bo'lsa margi miri modariga duchor bo'lsa yoki masalan xunrezi qiladi bir mariz yo bir doim mahallani qo'lidan kelmaydiki xunrezisini kontrol qilsa o'sha qobila yo doktorniki dafatan keladi uni oldiga xunrezisini kontrol qiladi vaqtiki qariyalariga klinik bo'lmasa vaqtiki bosovod bo'lmasa maktab bo'lmasa xuda tavban klinika bo'lmaydi sora ostosida u imkoni bor deb xonim margi miri modariga duchor bo'lsa